بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد hurmatli birodarlar, aka ukalar, muhtarama onaxonlar, opalar, singillar, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ma'lumlaringizki, biz sizlar bilan yomon xulqlar haqida suhbatlashayotgan edik. Yomon xulqlarning asosi bo'lgan, ularni poydevor bo'lgan 4 ta sifat haqida esladik va ularning ikkitasini aytib o'tdik. Ya'ni 2 ta sifat haqida gaplashdik. Hamma yomon, yaramas xulqlarning asosi, poydevori deb sanaladigan 2 ta sifat haqida gaplashib o'tdik. Yana 2 tasi qoldi. Bugun shuni yana biri haqida suhbatlashamiz inshaalloh. Bu hamma yomonliklarni o'ziga jam qilgan sifat deb sarlavha qo'ysak bo'ladi. Nima haqida gapiryapmiz yoki gapiramiz deb o'ylaysizlar? Sizlar avvalda o'sha 4 ta poydevor, 4 ta asos bo'ladigan sifatni eshitgansizlar. 2 tasini gaplashib o'tdik, yana 2 tasi qoldi. Nima deb o'ylaysizlar? Bugun biz qaysi sifat haqida gaplashamiz? 4 ta asos bo'ladigan yomon xulqlarni 2 tasi haqida gaplashdik. Demak, yana 2 tasi qoldi. Bugun inshaalloh sizlar bilan hamma yomonliklarni o'ziga jam qiladigan sifat deb ta'rif berilgan g'azab haqida gaplashamiz inshaalloh. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzurlarga kelib bir odam menga nasihat qiling deb so'ragan paytda unga aytgan so'zlari la tag'dob, ya'ni g'azab qilma dedilar. Bu hadisni Buxoriy va Muslim, Imom Ahmad turli xil lafzlar bilan rivoyat qilishgan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam g'azab qilma deb takror aytganlar. Yana nasihat qiling deganda shu so'zni qaytarganlar takroran. La tag'dob, faraddada miraran, qala la tag'dob. Bir necha marotaba takror qilganlar. Va shu rivoyatlarning birida keladiki, fa izal g'adabu yajma'u sharra kullah deganlar. Ya'ni chunki g'azab barcha yomonliklarni o'ziga jamlaydi. Bu ibora bilan kelgani, demak, Ahmad rivoyatlaridagi hadis. Siz bilan biz uchun albatta bir muhim nasihat. Hamma odamda g'azab bor, insonlik sifati, lekin uni biz nima ekanini bilishimiz kerak, uning chegarasi, me'yorini albatta bilishimiz lozim. Alloh taolo haqida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam lamma xalaqallohul xalqa kataba fi kitabihi va huwa yaktubu ala nafsihi va huwa wad'un 'indahu 'ala al-'arsh inna rahmati taghlibu ghadabi deganlar. Ya'ni Buxoriy va Muslim rivoyat qilishgan hadis. Alloh taolo barcha xaloyiqlarni yaratgan paytda barcha ishlarni o'zining huzuridagi kitobga yozdirdi. Ana o'shanda mening rahmatim g'azabimdan g'olib keladi deb yozdirgan. Alloh taolodan hammamizga o'zining rahmati bilan muomala qilishni so'raymiz. Allohning g'azabidan panoh istaymiz. Allohning g'azabidan sog' va omon bo'lishimiz uchun biz ham o'zimizdagi g'azabni chegaralashimiz, jilovlashimiz kerak bo'ladi. Juda ham ko'p nasihatlar qilishgan bu borada. Jumladan yana Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar: "Allimu va yassiru va la tu'assiru va iza ghadiba ahadukum falyaskut." Ta'lim beringlar, o'rgatinglar, yengillashtiringlar, qiyin qilmanglar. Agar ichingizdan birov g'azab qilsa, sukut qilsin, tinchlansin. Ahmad rivoyat qilgan hadis. Ya'ni mana bu yerda ta'lim beringlar, o'rgatinglar deyaptilar. Hammamiz ta'limga muhtojmiz va bizning ham farzandlarimiz, birodarlarimiz, yoshlarimiz ham ta'limga muhtoj. Mana shu ishimiz davomida ham demak biz o'zimizni tutib yaxshi holatda turishimiz kerak bo'ladi. Odamlarga yengillik yo'lini istashimiz, qiyinlashtirmasligimiz, dinimizni, ta'limotlarimizni, yo'l yo'riqlarimizni, ishlarimizni osonlashtirishimiz kerak. Osonlashtirish uchun bizda mana shu yuqorida aytilgan yomon sifat chegarada bo'lish kerak. Agar biz g'azabni nima ekanini bilmasak va uni jilovlay olmasak, biz juda ham ko'p musibatlarga yo'liqamiz. Alloh taolo asrasin. Qolaversa, o'sha suhbatlarning avvalda aytilganidek yomonliklarning boshi yoki mana hozir hadisda ham aytilganidek hamma yomonliklarni o'ziga jam qiladigan sifat. Shunday ekan biz buni aslini
ko'rib o'taylik. Ya'ni nimani g'azab deyiladi-yu, nimani g'azab deyilmaydi. Avvaldagi suhbatda hamma yomon amallarning boshi deganda jaholat, birinchi o'rinda jaholat zikr qilingan, ilmsizlik, bilmaslik, bexabarlik. Xuddi shunga o'xshab o'shandan kelib chiqib, agar biz bu g'azabni nima ekanligini bilmasak, g'azab qilish kerak o'rinda ichimizga yutib, g'azab o'rinsiz bo'lgan joyda g'azab qilib yuramiz. Bu nimadan bo'lar ekan? Bilmaslikdan bo'lar ekan. Johillikdan, jaholatdan. G'azabni lug'aviy, islohiy ma'nolarini ko'rib o'tamiz. Al-g'azabu naqidur rizo. G'azab bu rizoning teskarisi, ziddi. Har narsani tushunmoq uchun uni aksini tanisangiz osonroq bo'ladi. Demak, g'azab bu rizoni teskarisi. Rizo ham, g'azab ham arabcha kalima va har ikkisi ham o'zbek tilida ishlatiladi. Rizoni ham bilamiz, tushuntirmasa ham, g'azabni ham bilamiz, lekin uni mohiyati, ildizlar bilan bilish bu boshqa narsa. Ammo iste'molda ishlatib hammamiz bilamiz deb yurishimiz, rozilik, bir narsaga ko'nish, qanoat qilish, rozi bo'lish. G'azab demak buning teskarisi. Yaqul ibn Faris al-aynu wad-daddu wal-ba aslun sahihun yadullu ala shiddatin va quwwa. Lug'aviy ma'noda, ya'ni asli arablarning tilida asli kelib chiqadigan manbasi, ildizidagi ma'nosi shiddatga dalolat qilar ekan. Shiddat va quvvat degan ekan. G'azab. Ya'ni o'sha shiddat va quvvatga bog'liq. Quvvat, qattiqlikdan kelib chiqadi g'azab. Yuqalu innal g'abbata as-sakhrata as-sulba. Yana qattiq, katta xarsang toshni ham g'abba deb aytishar ekan. Va minhu ishtuqqal g'azab. G'azab o'shandan olingan. Katta, qattiq tosh. Li'annahu ishtidadu sakhat. Chunki g'azab o'sha sakhat bu ham g'azab, achchiqlanishni eng qattiq ko'rinishi g'azab deyiladi. Qala ibn Arafa al-ghazabu min al-makhluqina shay'un yudakhilu qulubahum. Ibn Arafa mana shu g'azab kalimasining lug'aviy ma'nosini sharhlashda aytadilarki, g'azab bandalardan bo'ladigan bo'lsa, maxluqlardan ularning qalbiga aralashadigan bir sifat yoki xislat. Minhum mahmud va mazmum, buni yaxshi deb ta'riflanadigani bo'ladi va qoralanadigan bo'ladi. Mazmumi shuki, makana ala g'ayril haq, nohaq ravishda o'rinsiz g'azab bu mazmum qoralanadi. Val mahmudu ma kana fi janibid dini wal haq, din uchun va haqiqat uchun bo'ladigan g'azab mahmud, ya'ni oqlanadigan, maqtaladigan g'azab bo'ladi. Va amma g'azabullohi ta'ala fa huwa min sifatil af'ali lillahi. Allohdan bo'ladigan g'azab esa Allohning fe'li sifatlaridan biri deyiladi. Allohning g'azabi uning fe'li sifatlaridan biri. Zotiy sifatlari bor, fe'li sifatlari bor. Demak, bu zotiy sifatlar emas, fe'li sifatlariga kiradi. Va minhu haqiqatan ala ma yaliqu bi jalalihi. Bu Allohning g'azabi haqiqatan g'azab va uning ulug'ligiga, buyukligiga muvofiq, buyukligiga munosib va muvofiq keladigan, Allohning o'zining ulug'ligiga loyiq bo'lgan g'azab sifati. Va amma lazimul g'azab fa huwa inkaruhu ala man asahu va muaqabatuhu iyyah. Endi bu g'azabning lozimi bor. Har bir ishning lozimi, ya'ni taqozo qiladigan, undan kelib chiqadigan natija, taqozo qiladigan narsa bo'ladi. G'azabning lozimi Alloh taolodan bo'ladigan, g'azabning taqozosi unga isyon qilgan odamlarni yoki maxluqotlarni jazolash va ularga yarasha muomala qilish, azob berish. Val g'adub aydan al-hayyatul khabisatu. Yana g'adub degan bir maxluq bo'lar ekan, u yomon bir yovuz ilon. Al-hayyatul khabisa. Hayya kattakon ilon. Ajdarga o'xshagan kattakon ilon. Yovuz ilon, shuni ham otini g'azab kalimasi bilan o'ziga bir ekan ismi. G'adub deb aytilar ekan. Na'udzu billahi minal g'azab. Wal g'adabu istilahan, endi islohiy ma'nosiga kiramiz. Qala al-Jurjani al-g'adabu taghayyurun yahsulu 'inda fawrani damil qalb liyahsula anhu at-tashaffi fi as-sadr. Jurjani aytadilarki, g'azab shunday bir inson holatidagi o'zgarish, u insonning qalbida qonni ko'tarilishdan paydo bo'ladigan holat, o'ch olish hissidan kelib chiqadi.
va o'ch olib inson tinchlanishga harakat qilgan paytda paydo bo'ladigan holat. وقال الراغب هو ثوران دم القلب إرادة الانتقام. Rog'ibning ta'riflarida esa bu qalbning qonini qaynashi, ko'tarilishi, qo'zg'alishi intiqom maqsadida. قال الغزالي رحمه الله تعالى الغضب غليان دم القلب بطلب الانتقام. G'alayon qaynash degani. Biz o'zbekchada ham g'alayonni olganmiz. G'alayon deganda odamlarga nisbatan ishlatiladi. Aslida bir narsani suvni qaynash, qonning qaynashi, g'alayanu damil qalb. Inson qalbida, yurakdagi qonni qaynash. Intiqom o'ch olish maqsadi, niyati bilan, istagida. Bizda demak o'zbek tilida ham bu so'zlar ishlatiladi. Ya'ni qoni qaynab ketdi, qonim qaynab ketdi deydi. O'sha asli bog'liq demak. Bu g'azabni islohiy ma'nosi ko'ryapsizlar. Bir necha ulamolarning ta'riflari bir-biriga o'xshash, hammasida bitta kalima takrorlanyapti. Qaysi kalima? Intiqom. Intiqom o'ch olish hissi bo'ladi. G'azablangan odamda bir narsadan alamini olish kerak bo'ladi. Alamdan chiqdim deydi yoki xumordan chiqdi deydi. Xumordan tushdi deydi. O'chini oldi deydi, keyin soviydi, tushadi. Shu olib keladigan nuqtasi g'azab, boshlanadigan nuqtasi yana bir ta'rifda aytilar ekan, huwa kayfiyatun nafsaniyatun taqdadi harakatar ruhi ila kharijil badani talaban intiqom. Bu Tahovining ta'riflarida harakatun linnafsi mabda'ul intiqom. Inson nafsining harakati bu g'azab, boshlanish nuqtasi intiqom hissi bo'ladi. Intiqom hissidan boshlanadi g'azab. Buni bilganimiz yaxshi, birodarlar. O'zimizda bo'lganda, menda nima bo'lyapti deb bir o'ylab qo'yishga kerak bo'ladi. Yoki birovda ko'rsak, nima bo'lyapti deb unga to'g'ri tashxis qo'yishga kerak bo'ladi. Agar biz bilmasak, bunaqa nuqtalarni, sirlarini adibada qilib yuraveramiz, boshqa qarab ketaveramiz. Alloh asrasin. Demak, g'azabni boshlanish nuqtasi qayerda ekan? Intiqom, o'ch olish. O'ch olish istagidan paydo bo'ladi g'azab. Keyin uning ta'rifi, demak, nafsning harakati, qonning harakati. Insonning qoni qiziydi, qaynaydi. Qaynaganda qiziydi-ku. Taqtadi harakatar ruhi ila kharijil badan. Ruh badandan tashqariga chiqishga harakat qiladi. Ruhni badandan tashqariga bo'ladigan harakati bu g'azab. Intiqom olish uchun. Endi g'azabning darajalariga kelamiz. Qala al-Ghazali yatafawatu an-nasu fi quwwati al-ghadabi ala darajatin salas. Odamlar g'azabning darajasi, kuchida, quvvatida 3 darajada bo'lishadi. 3 xil bosqichda bo'lishadi. Va hiya at-tafrit wal-ifrat wal-i'tidal. Tafrit, ifrat, i'tidal. Tafrit bu iboralar ko'pchilikka tanish. O'shaning uchun sizlardan so'rayman. Tafrit nima degani? Siz teskarisini aytdingiz. Hozir kelamiz, o'sha gap kerak bo'ladi hozir siz aytgan. Suslik, tafrit, nuqsonga yo'l qo'yish. Sus bo'lib nuqsonga, kamchilikka yo'l qo'yish tafrit. Ifrot siz aytganingiz. I'tidal o'rtada, adil turish, to'g'ri turish. G'azabda odamlar mana shu 3 xil holatda bo'lishadi. Birinchisi nima edi? Tafrit. Tafrit nima edi? Nuqsonga yo'l qo'yish. Yakunu imma bi faqdi quwwatil ghazab bil kulliyati aw bi dha'fiha. Insonda g'azab quvvatini yo'qolishi yoki kamayishidan kelib chiqadi tafrit. Va hina idh yuqalu lil insan innahu la hamiyata lahu. O'sha odamga hamiyat yo'q deyiladi. Va yuzam jiddan qattiq qoralanadi uni. Agar unda g'azab quvvati umuman yo'q bo'lsa yoki pasayib ketgan bo'lsa. ومن هذا قال الشافعي رحمه الله تعالى من استغضب فلم يغضب فهو حمار. Kimni g'azabi keltirilsa-yu, g'azabi kelmasa, u eshak. Deganlar kim? Shofiy rahimahulloh. Demak, g'azab qiladigan o'rinda g'azabi kelmagan odam eshak. Na'uzullah. Va hada yusmiru samaratin murra. Bu juda ham achchiq mevalarni beradi. Ya'ni g'azabi bo'lmagan odam achchiq mevalar, yomon holatlarga tushadi. Alloh asrasin. Na'uzullah. Minha at-ta'arrud lil huram waz-zawja wal-ama wa ihtimal adh-dhulli min al-akhissa' wa sighar an-nafs. Bu hamiyat yo'q odam duch bo'ladigan yomon holatlar, jumladan o'zini ahli oilasiga, mahramlariga tajovuz, ta'arruz,
tegajog'lik gap so'z yoki boshqa bir isnod, mana shunday narsalar kelishiga sabab bo'ladi. Odamda agar g'azab quvvati bo'lmasa, oilasi, cho'risi yo boshqa, yana pastkash odamlardan har xil ozorlar, aziyatlar unga tez kelaveradigan bo'lib qoladi. Na'udzubillah. Saniyan, ikkinchisi nima edi? Ifrot, haddan oshish. Yakunu bi ghalabati hadhihi sifati hatta takhruja an siyasati al-aqli wad-din wat-ta'a. Bu haddan oshish, mana shu sifat g'olib bo'ladi o'sha odamga, ustun keladi, to bu inson borib aql, din va toat siyosatidan chiqib ketadi. Aql siyosati bor insonda, din siyosati bor insonda, toat ya'ni bo'ysunish siyosati bor insonda. G'azab quvvati haddan oshgandan keyin mana shundan chiqib ketadi o'sha odam. Ya'ni tizgindan chiqib ketadi, u doiradan, chegaradan chiqib ketadi, yoki ba'zilar istehzo qilib aytadi-ku, ramka deb. Ramkadan chiqib ketadi o'sha odam. Doirani, ya'ni tartib va qoidani yomon ko'radiganlar bo'ladi musulmonlar ichida ham. O'shalar mana shu g'azab paytida bo'ldi, hamma narsani sindirib unutib yuboradi, doiradan, chegaradan chiqib ketadi. U doira nima doira? U shayton doirasi emas-da, u aqlning siyosati, u dinning siyosati, u toatning siyosati edi. O'shandan chiqib ketadi. ولا يبقى للمرء معها بصيرة ونظر وفكرة ولا اختيار. O'sha paytda unday odamda aqlning ko'zi ham, tafakkur ham, fikrlash ham, ixtiyor ham hech narsa qolmaydi. Bal yasiru fi suratil mudtar. Mudtar odamning holatiga tushadi. Mudtar degani nihoyatda nochor ahvolda qolgan, ixtiyori o'zidan yo'q, ko'tarilib ketgan mudtar odam. O'limga duch kelgan odam mudtar deydi. O'limdan saqlanish uchun cho'chqa go'shtini yeyish kerak bo'ladi. Boshqa narsa bo'lmasa. O'limdan saqlanish uchun yana nimadir harom ishning ham chegarasi bor. Multar o'sha g'azabga, o'zini o'zi g'azabga duchor qilgan, o'zini o'zi jilovni qo'yib yuborgan odam o'lim bilan ro'bara kelgan mustar odamga o'xshab qolar ekan. Na'uzubillah. Va sababu g'alabatihi umurun g'ariziyatun va umurun i'tiyadiyatun. Mana shu ishni shunday holatga tushishga sabab bo'ladigan narsalar ikkita bo'ladi. Ba'zisi umur g'ariziya, ba'zisi umur i'tidadiyya. Umur g'ariziya degani bu insonning tabiatida bor. Uni tug'ma xislati, tabiati uni. G'ariziy, tug'ma sifatida bor. Sur'atul g'azab, musta'iddun li sur'atil g'azab. U ozgina salga ham lovullab ketishga tayyor turadi u. Hamisha tayyor, doim tayyor, portlashga doim tayyor. U baqirishga, to'polon qilishga doim tayyor. Ozgina tep qo'ysa bo'ldi. Bir kichkina nuqtasi shunday deb qolsa, go'yoki shunday ta'rif tez ketadi u. O'zini tez yo'qotadi. Na'uzubillah. Musta'iddun li sur'atil ghadab hatta ka'anna suratahu fil fitrati suratu ghadban va ya'ishu ala zalika hararata mizajil qalb. Uni suratini agar chizish kerak bo'lsa, qanday bir tasvirlash kerak bo'lsa, uni tasviri shu. Tabiiy fitratining tasviri shu. Doimiy g'azabnok uning fitrati, tabiati, ichi doim g'azab, achchiq bilan turadigan bir shunaqa holatdagi odam, doimo qaynoq tabiatli odam, issiq, qiziqqon odam. Qiziqqon bor, sovuqqon bor, o'rta hol bor. O'zini bosib olgan, tutib olgan odam bor. Yuqoridagi ta'rifga agar bu qiziqqon odam, doim qaynab turadi u. Issiq mijozli odam deyish ham mumkindir balkim. Qalb mijozi issiq, ya'ni haddan ziyoda issiq, haddan ziyoda kuydirib yuboradi. O'rtachasi yaxshi. Bu ikkita sababning bittasi edi, ya'ni g'ariziyasi edi. Ikkinchisi nima edi? I'tidadiyya. Bu odat o'zagidan olingan. Bu an yuxolita qavman. Bu qanday paydo bo'ladi? Odatlanish. يخالط قوما يتبجحون بتشفي الغيظ وطاعة الغضب. O'shanga o'xshagan odamlar bilan ko'proq birga bo'lish, ular bilan aralash, qo'rilash bo'lib, ular bilan aloqada og'ayni bo'lib yurish. O'shandan paydo bo'ladi. Ya'ni ular shunaqa qavmki, doim g'azabini so'ndirib, qondirib, o'ch olish bilan g'azabini qondirib yuradigan odamlar bo'ladi. O'shalar bilan yaqinlashishdan ham paydo bo'lishi mumkin. Shunaqa odamlardan xulqdan o'tadi unga ham, yuqadi. Bu ikkinchi sababi.
toatul g'azab, doim g'azabga itoat qilib yurgan odamlar. Ular ehtimol birinchidandir. O'zi tabiati shunaqadir. Endi bunisi tabiati bunaqa bo'lmasa ham, o'zi do'ppa durust odam bo'lsa ham, o'shanaqalarga qo'shilib aylanishi mumkin shunga. Va yusammuna zalika shijoatan va rujuliyatan. Ular o'sha g'azabni shijoat deb nomlashadi, erkaklik deb nomlashadi. Shunaqa ot qo'yib olishgan o'zlaricha. Uchinchisi al-i'tidal va huwa al-mahmud va zalika bi an yantazira isharat al-aql va ad-din. Uchinchisi i'tidal bu, ya'ni adil, to'g'rilik, o'rta holda bo'lish, o'rtacha bo'lish, bu oqlanadigan narsa. Bu qanday holatda? Doimo aql va dinning ishorasini kutib turadi. Fayanba'ithu haythu tajibul hamiyatu. Hamiyat kerak bo'lgan paytda ishga tushadi, harakatga tushadi. Va yantafi'u haythu yahsunul hilm. Hilm, muloyimlik yaxshi bo'lishini bilgan o'rinda, yaxshi bo'ladigan joyda tinchlanadi. وحفظه على حد الاعتدال وهو الاستقامة التي كلف الله بها عباده وهو الوسط. buni otini istiqomat ham deyiladi. Istiqomat qomat qiyomdan olingan, tik turish, to'g'ri turish, i'tidol, istiqomat, mutarodif, to'g'ri tik turib, o'rta yo'ldan og'ishmasdan borish. Mana shu bo'ladi. Alloh barcha bandalarini shunga chaqirgan. Buni otini vasat ham deyiladi. O'rta holda bo'lish kerak. فمن مال غضبه إلى الفتور حتى حس من نفسه إن kimki o'ziga qarasin, o'ziga nazar solsa, u o'zining g'azabi futurga ketayotgan bo'lsa, bizdan putur deb qo'yamiz buni. Puturdan ketdi yo putur ketdi deymiz. Demak, arab tilidan olingan ekan bu ham. Qaysi bir odamning g'azabi agar futurga ketgan bo'lsa, futur bo'shashish, nurash, qulash, to'kilish agar shunaqa qarab ketayotgan bo'lsa, nurab ketayotgan bo'lsa, o'zining g'ayratini, rashkini kamligidan, nafsining pastligidan, hissatun nafs, nafsning kichkina pastligi, ehtimoli zulli, xorlikni o'ziga qabul qilishi, fayanbaghi an yu'alija nafsahu. Bu odam o'zini nafsini tuzatish kerak, davolash kerak, o'zini o'zi muolaja qilish kerak. Kimniki g'azabi ifrotga qarab ketayotgan bo'lsa-chi, hatta jarrahu ila tahawwur vaqti haml fawahish, bu shunday vahma, hovliqish, o'zini yo'qotib qo'yish, o'zini boshqara olmay, to'may qolish, hatto fahsh, uyat narsalarga ham kirib ketish. Musulmonlar uyat ishlarni qilib yormaydi, uyat gaplarni gapirib yoradi. Ba'zi odamlar g'azabi kelganda og'zidan xunu uyat so'zlar chiqib ketadi. Na'uzubillah. Bu ham o'zini nafsini muolaja qilish kerak. Va bu nihoyatda nozik masala. Agar bundan inson qutulmaydigan bo'lsa, ahvoli yaxshilikka bormaydi. Hali g'azabning boradigan nihoyasi haqida ham yana hadislar so'zda keladi. Ya'ni u jahannam bo'ladi. Na'uzubillah minan nar. Har bir inson o'zining holiga nazar solishi va o'zining g'azab quvvati darajasi qancha ekanligini bilish kerak. Ortiq bo'lsa kamaytirib, kam bo'lsa me'yorga olib chiqish kerak. Bu so'zlar Ihya Ulumuddin lil G'azzali rahimahulloh bitasarruf. Yana Imom G'azzali asbabul g'azab deb yozadilar. G'azabning sabablari degan masalada yozadilarki, va min asbabil g'azab, g'azab qatdan paydo bo'ladi. Biz hozir g'azab haqida gapirib, g'azabning sabablari haqida gapiryapmiz. G'azabni yaxshisi bor, yomoni bor deyapmiz, lekin bu sifat mavsuat nazratun naimda ikkita bo'lim bor, kattakon bo'lim. Shu bo'limda qaysi birda kelgan? Yomon sifatlar bo'limida kelgan. Shuning uchun buni adashtirib qo'yish kerak emas. Ya'ni g'azabning yaxshi joyi ham bor ekan deb hammasini yaxshi deb qabul qilib olish kerak emas odam. G'azab kerak, lekin bu kitoblarda yomon sifatlar qatorida zikr qilingan. Shuni esimizda saqlashimiz kerak. G'azab kerak odamga, me'yorda kerak, lekin u aslida g'azab yomon sifatlar qatorida keladi kitoblarda. Shuning uchun yana Imom G'azzoliy g'azabning sabablari haqida yozyaptilar. Nimadan kelib chiqadi shu noo'rin g'azab? Al-ujub, inson o'ziga mahliyo bo'lish, o'ziga bino qo'yish, o'zini hammadan afzal deb bilish. O'sha odamda bo'ladi g'azab. O'zi hammadan yaxshi, aqlli, puldor, ilmi, amali, hatto shular ham hammasi ujubga olib boradi odamni. Keyin unda g'azab paydo bo'ladi. Boshqalarning o'zini past ko'ra boshlaydi. Boshqalarning kamchilik, nuqson, yomon, yaramas ishlarni ko'ra boshlaydi. Keyin unda g'azab paydo bo'ladi. Demak, g'azab paydo bo'lish sabablaridan biri ujub, o'ziga bino qo'yish.
Bu o'ziga bino qo'yib ujubdan hech kim xotirjam bo'lishi kerak emas. Taqvodorlar ham. Taqvodorlarda shunday bir ajoyib ujub bo'ladiki, shunday bir silliq bo'ladiki, uni o'zidan nimay qoladi. Shuning uchun ham o'sha narsani o'zida saqlab yuradi taqvodor odamlar. Ibodatli odamlar ujubni o'zi bilmagan holda saqlab yuradi. Nafsni o'tdi-ku, nafsning kirdikorlarini Alloh panoh bersin, Alloh asrasin. Demak, g'azab sabablaridan biri ujub, keyin mizah, ya'ni ko'p hazillashish, olib boradigan joyi hazilning tagi zil deb qo'yadi. Yaxshilikka olib bormaydi. Ta'yir, bir-birini ayblash, bir-birini ayblarini ko'p gapirish, yopish o'rniga gapiraverish, olib boradigan joyi ma'lum ham. Mumaratu mudodda, bir-biri bilan noo'rin musobaqalashib, bir-biri bilan tanashib, yutib chiqishga, bir-birini gapda, ishda yutib chiqishga harakat. Yaxshi ishda ham yutib chiqib, ko'kragimizni kerib deb, ya'ni shu maqtovni biz olsak birinchi. Yaxshi ish, taqvoli ish, Alloh buyurgan ish. Lekin o'sha ixlos bilan bo'ladimi yoki tezroq men birinchilardan bo'layin degan istak bilan bo'ladimi? Bundan ham keyin g'azab chiqadi shu yerdan. Mudodda anad, qaysarlik, bir narsada mahkam turib olish, meni bilganim bilgan, saniki kerak emas. Mana shu to'g'risi. Shiddatul hirs ala fuzulil mal, ortiqcha pul topishga hirs, pulni, molni ko'paytirishga hirs. Buni ham olib boradigan joylardan biri g'azab. Pul kerak, mol kerak hammaga ham, to'g'ri. Lekin buni bir bekatlari ham bo'lishi kerak. O'sha pul topishi, mol ketidan quvishi, bo'lmasa o'shani ketdan quvib ketayotgan mahalla g'azablar chiqib ketadi. Valjah, mansab, obro'. Shuni ham chegarasi bo'lishi kerak. Obro'parast, shuhratparast odamlarda albatta g'azab bo'ladi. Chunki uni ketayotgan yo'li o'zi noto'g'ri yo'l, maqsadlari yaxshi emas. Al-malu wal-jah. ومن أشد البواعث عليه عند أكثر الجهال. Ko'p johil odamlarda bu narsa sabab bo'ladigani bitta nuqtasi yana deydilar. Tasmiyatuhumul g'azab shuja'atan va rujuliyatan va izzat nafs va kibar himma. Ya'ni yuqorida ham aytdi, buni shijoat deb biladi ko'p odamlar. Ya'ni johillar va erkaklik deb biladi. Va talqibuhu bil alqabil mahmubati ghabawatan va jahlan. G'abovatan, ahmoqlik bilan, ya'ni espas, befarosatlik bilan shunday o'ylaydi. O'sha g'azabni mardlik deb o'ylaydi, erkaklik deb o'ylaydi. Shu ham shu narsalarni kuchaytiradi. Faqat yata'akkadu zalika bi hikoyati shiddatil g'azabi anil akabir. Ba'zi o'tgan odamlarda bo'lgan voqealarni gapirib, hikoyalar qilib bu narsa yana kuchayishga sabab bo'lishi mumkin deb yozadilar. Kim? G'azzoli. Ilajul g'azab va taskinuhu, endi g'azabni muolajasi va uni so'ndirish yo'llari. Birinchisi, an yazkuralloh azza va jalla, Alloh taoloni zikr etish, eslash va Allohni eslagan odam undan qo'rquvga musharraf bo'ladi. Xavf, qo'rquv Allohga bo'ysunishga, o'zini past olishga, g'azabni ketishga sabab bo'ladi. Vazkur robbaka iza nasit degan oyatning tafsirida Ikrima radhiyallohu anhu aytgan ekanlarki, ya'ni agar unutsang Robbingni eslagin degan oyat, agar unutsangni agar g'azab qilsang deb tafsir qilgan ekanlar. Iza g'azibta. Qaysi sura bu? Kaf surasi. Rahmat. Va an yatafakkara fil akhbar al waridati fi fadl kazm al ghayz. Endi g'azabni muolaja qilish uchun inson g'azabni yutish, ichiga achchig'ini yashirish, sabr qilish, muloyimlikka o'zini o'rgatish haqidagi xabarlarni eslashi, o'rganishi, fikrlashi kerak. Shu haqidagi hikoyalar yoki rivoyatlar, shuning savobiga intilishga odam o'zini o'rganishi va intiqom, o'ch olishdan o'zini saqlashning fazilatlari haqida o'ylashi kerak. Mana shunda uni g'ayzi olovi o'chadi. O'ch olish yaxshi sifat emas bu. O'ch olish haqida ham bob bor. O'ch olish, intiqom olish ham yomon xulqlar qatorida kelgan. Qasos olish yaxshi xulqlar qatorida kelgan. Demak, o'ch olish uchun bo'ladi ko'pincha g'azab. O'ch olish maqsadida bu yaxshi emasligini o'ylagan odam, bu musulmonlarning odati emas. G'azabi so'nadi inshaalloh. Uchinchisi, an yukhawwifa nafsahu bi'iqabillahi ta'ala. Allohning azobidan o'zini nafsini qo'rqitish kerak. U shunday bo'ladiki, o'ziga o'zi aytish kerakki,
Allohning mening ustimdan bo'lgan qudrati mening buning ustidan bo'lgan qudratimdan ko'ra ulug'roq, buyukroq deyish kerak. O'sha g'azab qilayotgan odam o'zidan quyiroq odamga ko'pincha g'azab qiladi. Kuchi yetadiganga g'azab qiladi. Kuchi yetmaydiganga ko'pincha g'azab qilmaydi. Bu ham hali keladi. G'azab kuchsizlarga nisbatan ko'proq bo'ladi yoki o'zidan nisbatan pastroq gapimni o'tkazaman degan odam g'azab qiladi. O'sha g'azab ba'zi odamning quroli bo'ladi-da. Qo'lida nima quroli bo'lsa, o'shani o'qtaladi-da, hujum qilayotganda. O'sha g'azabnok odamning g'azabi uni quroli bo'ladi doim. U qurolni hammaga muqtalavermaydi. O'sha qurolni ish beradigan joyda qo'llaydi. O'sha men bunga qodirman deb o'ylaydi. O'shana paytda Alloh mendan ko'ra qodirroq deb o'ylashi kerak ekan. Agar men hozir g'azabimni ishga solib yuborsam, Alloh menga nisbatan g'azabini qiyomat kuni ishga soladi. Shunda nima bo'ladi? Eng muhtoj bo'lib turgan kunimda deb o'ylashi kerak ekan. To'rtinchisi, an yuhaddira nafsahu aqibatal adawati wal intiqami wa tashmir al aduwi fi hadmi aghradihi. O'zi shu g'azabini davom ettirsa, amalga oshirsa, o'ziga nisbatan adovat paydo bo'lishini, kuchaytirishni o'ylab ogohlantirsin nafsini, o'zini o'zi ogohlantirsin va tashmir adu, dushmanni qurollantirish, dushmanni xizlantirish, dushmanni oyoqqa turg'izishga sabab bo'ladi. O'zi shuni o'ylasin. G'azab qilayotgan odam haqiqatan javobini ko'rishga to'g'ri keladi. Chunki u g'azab faqat unda emas, boshqada ham bor. U dunyoda ahmoqlar ko'p. Dunyoda achchig'i tezlik ko'p. Bitta tug'ilgan emas, achchig'i tez bo'lib. Ko'p tug'ilgan unaqa odamlar. Yoki yaxshilardan yomonlar ko'p o'zi. Mo'minlardan kofirlar ko'p. Fosiq, munofiqlar ko'p. Hammasini quroli shu. Hammada bor qurol mana shu. U bitta sizda emas u qurol. O'sha bilan ishingiz bitsa, yo'q, undan ko'proq narsa qaytib keladi. Demak, buni o'ylasin. G'azab qilayotgan odam haqiqatan bu narsa ham ko'p ishlaydi hayotda. Boshidan o'tkazganlar biladi. Yana g'azab qiladigan o'rinda bunday o'ylab qaraydi-da, yo buni hozir oqibati yaxshi bo'lmaydi. Baribir bu yerda men g'olib kela olmayman deydi-da, o'zini sekin bosib boshqa yo'lni qidiradi. U taslim bo'lmaydi u ham. Boshqa yo'llari ko'p. G'azabdan boshqa yo'llari ham borki, uning uchun aql kerak. Aql bemalol ishlash uchun g'azab ketib turish kerak. G'azab turgan joyda aql bo'lmaydi. Boshqa yo'llarni qidirish uchun g'azabni sal yig'ishtirish kerak. Nechta bo'ldi? 4 ta. 5-inchisi an yatafakkara fi qubhi suratihi 'inda al-g'azab. G'azabi kelgan paytda suratini xunu bo'lib ketishini o'ylasin. Ya Alloh, subhanalloh, haqiqatan. Va annahu yushbihu hayna izin al-kalba ad-darri. O'sha paytda u bu qopag'on quturgan itga o'xshab qoladi. Nauzubillah. Bu kimning ta'rifi bu? Hozir ko'rasizlar. Mani ta'riflarim emas. Xafa bo'lmasin. G'azabi bor odamni eshitsa-da, endi bu hali keyinchalik ham. O'sha g'azabi kelgan odam, demak, shu paytda quturgan itga o'xshashini eslasin, o'ylasin. Surati o'shanga o'xshab ketadi. Nauzubillah. Was-sab'ul adi yoki yirtqich hayvon, vahshiy yirtqich. Va annahu ab'adu ma yakunu mujanabatan li axloqil anbiya wal ulama'il fudala fi axloqihim. Va o'sha paytda u payg'ambarlarning huquqlaridan va fozil ulamolarning huquqlaridan eng uzoqda bo'lgan holati bo'ladi o'sha paytda. Rosa ham uzoqlashgan holati bo'ladi, shuni eslasin. Bu narsani haqiqatan o'ylamaymiz ba'zida. Jahlimiz, g'azabimiz kelganda esimizdan chiqib qoladi bu narsalar. Astag'firulloh. An ya'lama anna ghadabahu innama kana min shay'in jara ala wifqi muradillahi ta'ala la ala wifqi muradihi. Bu nechinchisi? 6-inchisi. Uning g'azabi nima uchun chiqyapti? Bilsinki, Alloh taolo iroda qilgan narsa o'zining iroda qilgan narsasiga zid kelgani uchun chiqyapti. Uning nafsi istab turgani boshqa edi. O'sha nafsining murodi hosil bo'lmadi, Allohning murodi hosil bo'ldi. Allohning yozgani bo'ldi. Alloh shuni istagan ekan, o'sha bo'ldi. Bu o'shanga jahl qilyapti. O'shanga g'azab qilyapti. Fa kayfa yakunu muradu nafsihi awla min muradillahi ta'ala? Endi o'zining nafsining murodi, maqsadi qanday qilib Allohnikidan ustun bo'lish kerak? O'ylamaydimi shuni? O'ylasa, g'azabi so'nadi inshaalloh. 7-inchisi an yatadhakkara ma ya'ulu ilayhi al-ghadabu min an-nadami va madammatil intiqom. Mana shu g'azabning oxiri nadomatga aylanishini va o'sha intiqomning o'ch olishning qoralanishiga duchor bo'lishini o'ylasin.
inson g'azabini davom ettiraversa nadomat bo'ladi. G'azabdan keyin ko'pincha nadomat keladi, afsus keladi, pushaymonlik keladi. Ko'p odamda bo'lgan bo'lsa kerak bu. G'azab qilib, g'azab ustida bir gapni gapirib, yo ishni qilib, yo bir narsani sindirib, yo bir narsani tepib, yo bir narsani so'kib yoki boshqa va hokazo. Keyin uni qildirgan shayton ketib, g'azab so'nib, o'rniga aql kelib, ko'zi ochilib, esi joyiga kirganda nima keladi shundan keyin? Afsus keladi, nadomat keladi, pushaymonlik keladi. Shuni g'azab kelayotgan mahalda eslasin. 8-inchisi أن يتذكر أن القلوب تنحرف عنه وتحذر القرب منه yoki تحذر القرب منه. Boshqa odamlarning qalbi undan o'giriladi. U bilan yaqinlashishdan ehtiyot bo'ladi. U g'azabi tez odam, jahli tez chiqib ketadi. Birpasda portlab ketadi. Bombadan odamlar qanday uzoq ketish kerak desa, undan ham shunaqa uzoq ketishga harakat qiladi. Bu ham yaxshi emas-ku. Odam o'zidan o'zi hammani qochirishi. Alloh asrasin. Alloh insof bersin hammamizga. Nechinchisi endi? 9-inchisi. 9-inchisi an yatahawwala anil hal allati kana alayha. O'sha holatdan boshqa holatga o'zgarsin, o'zini holatini o'zgartirsin. Agar tik turgan bo'lsa o'tirsin, o'tirgan bo'lsa yotsin, yoki tahorat qilsin, yoki dimog'iga suv tortsin. Yaxshilab achishtirsin, hamma xayoli o'sha yoqqa to'planib qoladi bir pasda. Bir joy jiz etsa o'sha yoqqa keladi, aqli yugurib keladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Iza g'adiba ahadukum va huwa qa'imun falyajlis." Agar sizlardan biringiz g'azablansa, tik turgan bo'lsa o'tirsin, agar g'azabi ketsa yaxshi, bo'lmasam yotsin dedilar. 10-inchisi an yasta'iza billahi minash shaytonir rojim. Isti'aza etsin, ya'ni shaytondan panoh so'rasin. 11-inchisi an yazkura thawabal afwi va husnas safhi fa yaqhuru nafsahu ala al-ghazab. Kechirib yuborishning savobini eslasin. Kechirimli bo'lishning savobi ulug'. Kechirmaslikdan kelib chiqadi g'azab. Yo'q, kechirmayman deb turib oladi. O'sha kechirmaslik uni undaydi, itaradi orqasidan oldinga qarab. O'ch ol deydi. O'chin olmaguncha kechirmagan bo'ladi. Gapni gapirib, gap qaytardim, udu bu deb tashadim, falon qildim deb keyin hovurdan tushadi. Kechirmaydi ya'ni. Kechirishning savobi bor. Kechirishni savobini eslasa, kechiradi va g'azabdan tushadi. Yana shu g'azabdan uzoq bo'lsa, odamlarning qalbi unga el bo'lish, uni atrofiga odamlar yig'ilish, u bilan do'stlashish va unga ham odamlarning zararlari, uni orqasidan bo'ladigan ig'volar, g'iybatlar bo'ladi, fitnalar bo'ladi. Odamni ham tinch yurmaydi, aytdik-ku, odamlarni ham anaqasi ko'p. O'sha odamlardan bunga nisbatan yaxshi muomala, bir og'iz so'z bilan aytsak, yaxshi muomala keladi. Shuni o'ylasin. Bu Adabu dunyo va din kitobidan, Ihyoul ulum kitobidan. Ihyoul ulum kimniki? Az-Zoliniki. Adabu dunyo va din kimniki? Al-Mawardi. Ya'ni bu odamning nomlarini juda ko'p eshitgansizlar u. Yana Muxtasar Minhajul Qosidin. Endi suhbatimizning qolgan qismida yana ozroq vaqtimiz bor. Baynal huzni val g'azab. Imom Mawardi huzn va g'azab o'rtasidagi munosabatni tasvirlaydilar. Ya'ni huzn, qayg'u, g'azab o'rtasida qanday munosabat yoki farq bor? Sababul g'azab hujumu ma takrahuhu an-nafsu mimman dunaha. G'azabning sababi nafs o'zidan quyida deb bilgan tomondan hujumga duchor bo'lishi. Shundan kelib chiqadi. G'azab nimadan kelib chiqadi? O'zidan pastdagidan bo'ladigan tajovuz yoki hujum, ya'ni o'zidan pastdan keladi. Shundan g'azab paydo bo'ladi dedilar. Endi bu aynan hamma joyda doim bir xil mutlaq deyilmaydi, lekin aksariyat g'oliban shunaqa. Masalan, tepadan ham kelib qolishi mumkin hujum, undan ham odam g'azablanadi. Podshohlarning, prezidentlarning hujumi pastdan bo'lmaydi-ku, tepadan bo'ladi. Asosan bu ko'proq quyidan bo'ladigan tajovuz natijasida g'azab paydo bo'ladi. Huzn esa shuning aksi. Ya'ni nima ekan? Huzn, qayg'u tepadan keladigan
hujum natijasida paydo bo'ladigan holat. Va sababul huzn hujumu ma takrahuhu nafsu mimman fawqaha, o'zidan yuqori deb bilgan tomondan kelayotgandan qayg'u bo'ladi. Wal ghadabu yataharraku min dakhil jasad, g'azab insonning jasadini ichidan tashqariga qarab harakatlanadi. Huzn esa tashqaridan inson jasadining ichiga qarab harakatlanadi. Bu kimning ta'riflari? Mavardiyni. فلذلك قتل الحزن ولم يقتل الغضب. Shuning uchun huzn odamni o'ldirishi mumkin, g'azab o'ldirmasligi mumkin. Li kumunil huzni va buruzil g'azab. Huznning yashirinib ko'milgani tufayli, g'azabni ochiq oydin bo'lgani tufayli. Ya'ni huzn, qayg'u, g'am, alam yedi deydi-yu, g'am, alam qurboni bo'ldi deydi. Ya'ni odam qayg'uni ichiga olib, g'amni, xafalikni ichiga olib, o'zini o'zi ichini yeb, etini yeb deganday, u ham o'zi shariat doirasidan chiqib ketadi. Ya'ni g'am, qayg'u oxiratda turibdi hali. Jahannam, qiyomat qayg'usi bor, qabr qayg'usi bor. Odamlar shu narsani bilmaydi-da, qabr qayg'usini o'ylamaydi. Qiyomat qayg'usini o'ylamaydi, dunyoviy ishlar uchun qayg'u chekadi va o'sha qayg'u ko'pincha tepadan kelgan bo'ladi, ya'ni daf qila olmaydi, kuchi yetmaydi. Shuning uchun ichiga olib, o'zini yeb, o'zini o'zi halok qilib qo'yishi mumkin. Nauzubillah, Alloh asrasin. Va saral hadisu anil g'azab as-satwa wal intiqam li buruzihi. G'azabdan sodir bo'ladigan narsa satva, zo'ravonlik, intiqom bo'ladi. Val hadisu anil huzn al-marad wal asqam. Huzundan, ya'ni qayg'ulikdan keladigan xulosa yig'indi, bu kasallik bo'ladi yoki o'lim kasallik bo'lishi mumkin. Nauzubillah. G'azab demak ba'zan yuqoridan pastga, podshohlarniki, prezidentlarniki yuqoridan pastga qarab ketayotgan bo'ladi. Minal g'adabi ma huwa mahmud. Endi g'azabdan mahmud bo'lganlari, ya'ni maqtaladigan g'azab. Vazalika iza sadara al-g'adabu minalloh. Alloh taolodan sodir bo'lgan g'azab, maqtaladigan g'azab. Ya'ni Allohning biror bir salbiy sifati yo'q. Hammasi maqtaladigan sifatlar. Walaysa mislu ghadabihi shay'un. Allohning g'azabidek hech narsa yo'q. Allohning g'azabi Allohning dushmanlaridan bo'lgan, boshqa yana shularga o'xshagan minal kuffari wal munafiqin wat tughat wal mutajabbirin. Munofiqlar, kofirlar, tog'iylar va zo'ravonlarga nisbatan Allohning g'azabi bu maqtaladigan g'azab. Yana shunga o'xshab Alloh uchun bo'ladigan g'azab. Indama tuntahaku hurmatu, Alloh taoloning chegaralari buzilgan paytda, Qur'oni Karim joriy qilgan, rasulullar chaqirgan yo'llar buzilgan paytda bo'ladigan g'azab, Alloh uchun bo'lgan g'azab, maqtaladigan g'azab. Kama fil hadisi sharif, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ham ba'zan في بعض الأحيان غضب قيانلار رواية قلنا. وقد ذكر الغزالي أن النوع الثالث من أنواع الغضب وهو الذي يوصف بالاعتدال. يعني اعتدال بلان بوغان غضب هم مقتل ديان غضب دب إلشكان. يعني يقارد ايتك ortacha bo'ladigan g'azab. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam biror holat o'zgarish yuz bergan mahalda osmonda momaqaldiroq yoki chaqmoq ovozlarni eshitgan paytlarida Allohumma la taqtulna bi ghadabik va la tuhlikna bi azabik va afina qabla zalik deb duo qilar ekanlar. Ey Allohim, bizni g'azabing bilan o'ldirmagin, azobing bilan bizni halok qilmagin. Bizni undan avvalroq o'zing ofiyatda saqlagin deb duo qilardilar. Ya'ni Alloh taoloning g'azabidan doimo insonlar panoh so'rashi kerak ekan. Alloh hammamizni o'zining g'azabidan panoh bersin. Va bu g'azab sifati shunday bir salbiy, yomon narsa ekan, undan panoh so'raymiz va so'zimizning oxirida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning mana bu hadislari bilan tugatamiz inshaalloh. An Atiyata radhiyallohu anhu annahu qala qala Rasululloh sollallohu alayhi vasallam innal ghadaba minash shayton. G'azab shaytondandir. Va innash shayton xuliqa minan nar. Shayton esa olovdan yaralgan. Va innama tutfa'un naru bil ma. Olov faqat suv bilan o'chiriladi. Fa iza ghadiba ahadukum falyatawadda. Sizlar ishingizdan kimdir agar g'azab qilsa, bas tahorat qilsin dedilar. Alloh hammamizga o'zi tavfiq hidoyat bersin.
سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.